قال عليه الصلاة والسلام: خاب عبد وخسر لم يجعل الله تعالى في قلبه رحمة للبشر. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: Ko'nglinda kishilarga qorata marhamatlilik bo'lmagan kishi kimsitilashak ham uttirilashak. Kimsitilashak ham uttirilashak. Hatırlaysizmi sizlarga o'qidik hadislar? Alloh taolo gunohli, gunohga shumg'on, zina qilib yuri turgan xotin-qizni Bartik itga suv ishitgan ishin jannatga kiritdi. Ham shuloyib Alloh bir xotinni mashini ochdan baylab qo'yib, ochdan o'tirgani ishin o'tqa kiritdi. Bu kishilarning hayvonlarga qarata bo'lgan munosabati bunda marhamatliligi. Ya'ni Alloh hatto hayvonlarga mashar hayvonlarga qarata zulm yasagan ishin kishini o'tqa kiritdi. Kishilar turunda, kishilarga kelganda, bigrakda kishilarga kelganda kishi marhamatli bo'ladiyish. Chunki agar uning ko'nglida marhamatlilik bo'lmasa, bu kishi kimsitilashak, o'ttirilashak.